Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz va yurtdoshlarimiz. Bugun 2025 yil 12 oktyabr, haftaning bozor kuni. Xorazm Tuproqqal'a Pitnay qo'y bozorida qo'y qo'chqor narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Kanalimda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, layklarni kutib qolamiz. Necha so'mdan bo'ldi bu qo'chqor? 5 million. 5 million so'm ekan qo'chqorimiz. Dish buzganmi hali? Yok. Bu yilki. Bu yilkimi? So'raldimi ana? Nechaga? So'raldimi? Yo'q, so'rab ketib turibdilar. So'ramadim. Assalomu alaykum. Qo'ylar necha so'mdan bo'ldi? Qo'ylarimiz 3,5 million so'mdan ekan. Ikkisi sotildimi? Necha so'mdan berdingiz? Uchdan. Har birisi 3 million so'mdan, ikkisi 6 million so'm bo'libdi. Bu qo'chqor necha so'm bo'lsa beriladi endi bu? Ahmetjon aka, qo'chqor necha so'm bo'lsa beriladi? 4 milyon 800. 4 million 800 bo'lsa beriladi ekan qo'chqorimiz. Nomer ham qoldi rasmiy bo'lishi. Ayting. 99. 99dan 506 506 85 59. 85 59 uylar Pitnak Sayapurdan savdolarimizni bersin. Assalomu alaykum. Necha so'mdan bo'ldi bu qo'ylar? 2,5 million so'mdan ekan. Birisi qo'chqor, birisi qo'ymi? Ikkisi ham qo'chqor qo'zimiz. 2,5 million so'mdan ekan. 2 million 300dan bo'lsa beraman. 2 million 300 dan bo'lsa har birisi beriladi ekan. Shu yilgi qo'zilarmi alla? Ava ikkisi ham bir yil bo'ldi. Shu yilgi bahorda bo'lgan qo'zilarimiz. So'raldimi hali? Yo'q, hali so'ramadim. Hozircha so'ralmabdi. 97dan aytavering. 355 355 03 75. 03 75 2 million 300 dan bo'lsa bitadi ekan bu qo'zi qo'chqorlarimiz. Uy neda? Uy Tuyamoyinda. Tuyamondan. Savdomizni bersin. Bu qora qo'chqorchamiz necha so'm bo'ldi? 2,5. 2,5 million so'm bo'libdi. Qo'zi qo'chqorimiz. So'raldimi hali? Necha so'm bo'lsa beriladi endi bu? Kelishib ko'ramiz endi. Savdolarimizni bersin. Necha so'mdan bo'ldi qo'zilar? Bola ikkisi 4. Enasi bo'g'oz. Yana bola 4 million so'm ekan. Enasi bo'g'oz. 1 oylik bo'g'oz ekan. Bolasi qo'chqor axang. Bolasi ko'zi qo'chqor, arabi. So'raldimi hali? 3 million 600 ga so'raldi yana bola qo'yimiz. Siz kim Necha so'm bo'ldi qo'chqor? 8 million so'm bo'libdi. Hisori qo'chqorimiz. Ikki dishi buzgan dedingizmi? 4 endi bor. 4 endi buzibdi. Qo'chqorimiz 8 million so'mga aytilishi. So'raldimi hali? Hozircha so'ralmabdi. Bu ena bola bu qo'chqor uchun nomer qoldirasizmi? 99. 99dan 043 03 31 bank. Uylar Pitnak Chovutidan savdolarimizni bersin. Necha so'mdan bo'ldi bular? Bu 2 million 800, inan 1 million 100. 2 million 800 bo'libdi bu qo'chqorimiz. Gechi 1 million 100. 1 million 100 bo'libdi gechimiz. Eke. So'raldimi hali bular? Ay? So'raldimi? Ava. Necha so'mdan so'rabdi? 2 million so'rabdi bu qo'chqorchamiz. Ko'z qo'chqorimiz. Necha so'm bo'lsa beriladi endi bu? Yaxshi savdoni bersin. Necha so'mdan ekan bular? Savdoni bersin. Necha so'mdan bo'ldi bu qo'ylar? Assalomu alaykum. 3 600 000, 4 million. 3 600 000 so'm ekan. 3 million bo'lsa beramiz. Bu qo'chqormi? Qo'chqor, hammasi qo'chqor. 4 ham qo'chqor ekan. Kattasi necha so'm? 4 million, kelishib beradigan. 4 ming bu. 4 million kelishadi. 4 million kelishiladi ekan. So'raldimi deyishu? Yo'q, Ulug'bek emas. Bular necha so'mdan? 3 million bo'lsa beramiz ular. 3 milliondan bitar bahasi. Ha, bitar. Bitar bahasi 3 million so'mdan ekan. Nomer qaldirasan ham bo'luvchi? 99. 99 dan. 968. 968. 22 56. 22 56. Uylar Pitnak sayfirdan savdolarni bersin. Yaxshimisan? Savdolarni bersin. Necha so'm bo'ldi bu qo'chqorimiz? 5 million so'm. 5 million so'm ekan qo'chqorimiz. Kelishadi ram. Rost uyda boqilganga sarani. Necha dish bu? Nodir? 2 dish, 2 dish, 3 yoshida. 2 dishmi? 2 dish ekan. Rost. 5 million so'm. So'raldimi hali? Havo 4 million so'mga so'rab turibdilar. 4 million 4 so'raldimi? million so'radi. 4 million so'mga so'ralibdi. Berilmabdi. Sara narsa. Necha so'm bo'lsa beriladi bu? 4,5 dan siylimiz bir narsa ozgina qolib turibdi. 4,5 million so'mdan xayri bor ekan. Nomer qaldirasan bo'lishi? 97lik. 97 dan. 362. 362. 92 03. 92 03. Uylari Pitnak listemertlar bilan savdolarni bersin. Necha so'm bo'ldi bu? 3,5 million so'm qo'chqormi? 3,5 million so'm ekan qo'chqorimiz. So'raldimi hali? O'tgan yilki ming bu? Bu yilki ming? Shu yilki qo'zi qo'chqorimiz. Bitar necha so'm bu bo'ladim bahasi? Nomer ham qoldirib o'tasizmi yo bir? Uyda bormi yana? Yo bir o'zim ham bo'laman? Yaxshi, savdolarni bersin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Necha so'mdan bo'ldi bular bitta? Qo'chqor necha so'm bo'ldi? 8,5 million so'm ekan qo'chqorimiz. Bo'ladi, kallaka aylab chiqaman. Necha dish bu? 2. So'raldimi hali? Necha so'm? 66. 6 million 600 ming so'm so'ralibdi. Berilmabdi qo'chqorimiz, mashalloh. Yaxshi boqilgan, boqqana rahmat buni. Necha bo'lsa beriladi endi bu? Necha bo'lsa? 7, 7 dan xayri bor ekan. 7 million so'mdan xayr bor ekan, 7 bo'lsa xayr pul qaytib beradi ekanlar. Nomerlar ham qoldirasizmi? Nomer ayting esa. Telefon nomeri aytavering. 94 dan 937 09 84. Uyingiz neda? 50 metrlik. Savdoni hozir ko'rsin. Pitnak 50 metrlikda ekan. Necha so'mdan bo'ldi bu qo'ylar? Assalomu alaykum. Xayr adasiz kim bu? Mana shu. Bo'ldi, o'ting. Ayting baholarni. O u yoqda Moldova. Necha so'mdan necha so'mgacha bu? Ha? Necha so'mdan shular? Qo'yma hammasi? 2,5, 2,5. 2,5 dan mol. Oh, assalomu alaykum. 2,5 million so'mdan ekan. Yana soqol. Javob masala. Bunda 2,5 dan 4 ham. Gelişemiz, gelişep beraberimiz. 2,5 million so'mdan ekan, 4 4 ham. Gelişeden. 4 ham qo'y. Shu yilgi ming bular? Bildirki. Biltirgan ham bor ekan. Shu yilgi qo'zilar ham bor ekan, biltirgi qo'ylar ham bor ekan. Necha so'mdan bo'lsa beriladi endi bular? Gelişip alacak adam bilen gelişip de. So'raldimi hali? Birini verdik. Necha so'm berildi? 2 milyon 300. Shuma 2 million 300 ga sotyapti shu qo'yimiz. Qisirmang bular? Qisirmang bo'g'ozmi? Kısır kısır. Qisirma. Qisir qo'ylarimiz. Yanında bağ. Uyanap Uylaridan bor ekan. G'ayrat ham Chimboy, Sheyxdan.